Liskiga ofisga bir masala bo'yicha borgandim va menga sovg'a va mana bu qog'ozni berishdi. Bu qog'ozni oxirida ochamiz. Hozir bundan boshlaymiz. Bizada shunaqa Liskidan ikkita produkt, SPF 50+ stikli varianti. Oy. Oy. Thank you. Tekin sovg'alar olish buncha mazza. Keyingisi bizada kollagen serum spray. Aynan mana shu mahsulot Amazon va Coupang'da eng ko'p sotilgan mahsulotlardan biri. Shunaqa shiringina serum spray. Buni bemalol sizlar o'zinglar bilan olib yursanglar ham bo'ladi. Hamma joyga sig'ib ketaveradi. Keyingi videolarda albatta bu mahsulotlarni birga ishlatib ko'ramiz. Va oxirgisi ta-da-da-dam. Nima deb o'ylaysizlar bu? Nima? Oddiy qog'oz. Nima bo'lishi mumkin? Endi men Liski brend ambassadoriman. Bu qog'ozlar Liski bilan qilgan shartnomam va men Liskiga brend ambassador bo'lib ishga qabul qilindim. Meni qo'llab-quvvatlash uchun menga obuna bo'ling, shu videoga like bosing, kommentariya qoldiring va keyingi videolar bundan ham qiziq bo'ladi.